Farzand tarbiyasida juda ko'p noto'g'ri miflar mavjud. Ya'ni ular quyidagilar. Masalan, qo'lga o'rgatma, yangi tug'ilgan farzandingizni qo'lga o'rgatma, qo'lga o'rgansa o'zing qiynalasan degan aqidada ko'pchilik shunaqa sizga tavsiya qilishadi yoki beshikka belash kerak, beshikka belash shart degan miflarni berishadi. Bu yaxshi, lekin hozirgi zamonda ayollarning ish yumushlari juda ham ko'p emas. Va hozirgi kundagi farzandlarga sizni mehringiz, qo'lga ushlashingizga juda ham ular muhtoj. O'zi har bir farzand 2 yoshgacha onani quchog'ida ko'proq bo'lishi uning baxtli kelajagini ta'minlar ekan. Shuning uchun yangi tug'ilgan farzandingizni ko'proq qo'lingizga oling aziz ayollar. Ikkinchi miflardan biri bola nima xohlasa olib ber. Bu ishlab chiqaruvchilarning reklamasi hisoblanadi. Ya'ni bola nima xohlasa olib berish kerak emas. Ya'ni qandaydir chegaralar va farzandga foydali yoki foydasiz kerak. Bolani rivojlantiradigan yoki rivojlantirmaydigan yo'nalishdagi o'yinchoqlar, mahsulotlarni olib berishga o'rgating. Uchinchi miflardan biri farzandni kamida 3ta to'garakka berish kerak. Bu ham noto'g'ri. Sababi farzand 3ta sohada zo'r bo'lishi kamdan-kam holatda kuzatilmadi. Juda geniy, qobiliyatli bolalar bo'lishi mumkin, lekin odatdagi bolalar yo bitta yo 2ta sohada o'zini ko'rsata olar ekan. Shuning uchun farzandni to'garaklarga berishingiz bu sizni yaxshi ona ekanligingizni bildirmaydi. Qaytanga farzandni o'zi haqidagi o'ylashga, ko'proq xayol surishga vaqti bo'lishi bu sizni eng yaxshi ona ekanligingizni isbotlaydi. Sababi buyuk insonlar vaqtini doim to'garaklar, doim mashg'ulotlar bilan o'tkazmagan. Mana shunga e'tibor bering. 4-chi miflardan biri esa farzandni erta o'qitish kerak, erta rivojlantirish kerak. Farzand odatda 6 yoshgacha emotsiya, hissiyoti shakllanadi. Uni his qilishga mana shu paytda o'rgatish kerak. Qadam-qadamdan ham bekorga aytilmagan 6 yoshgacha bola podsho. Ya'ni iloji boricha mana shu 6 yoshgacha qaytanga farzandni erkinroq qo'yish kerak. Uni to'garaklarga, pachumuchkaga, aqliy narsalarga yo'naltirish juda ham zarur emas. Kerak, lekin me'yorida. Ba'zi hozir kunda onalar juda ham raqobat qilishadi. To'garakma to'garak farzandni juda charchatadi. Va bilasizlarmi, buni oqibatida 12-14 yoshga borib, farzandlar umuman hech narsaga qiziqmaydigan bo'lib shakllanmoqda. Shuning uchun bugundan boshlab farzandingizni qiziqtirishga, hayotni har bir kunini qiziq o'tkazishga e'tibor qarating.